Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmon. Assalom. Marhamat qilib, hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring. Nimaga asoslanib? Birinchidan, svetoforga qizil chirog'iga o'tdingiz. Qizil chiroqdan o'tgan bo'lsam, kamera yozyapti. Пешеход ga yo'l berganingiz yo'q, bilasizmi? Ah, пешеход gami? Ha, men yozing пешеход ga bo'lsa. Bugungi результат ingizni to'ldirib oling. Bu 50 millionlab ham to'laganmiz, buni bu yog'iga ham to'laymiz. Ona bilan bolani holati yaxshi, oyog'i bilan qo'lini gips qilsa. Tinchlikmi, doktor, nima bo'ldi? O'zingiz bosing, siz kimsiz? Ona bilan bolani eri men bo'laman. Ahvoli yaxshi, aka, o'zingiz bosing. Ko'zi kim urvordi? Men urib yubordim. E, ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? O'zingni bos. Farzanding bilan ayolingni xohlagan davlatingda operatsiya qildirib beraman. Mana pulni oldi. Og'zingga yana qancha kerak bo'lsa, shuncha beraman. O'g'li bola, o'zingni bosib ol. Bitta narsani unutmang. Agar shu пешеход da sizni yaqin insonlaringiz bo'lsa, nima qilardingiz? To'g'ri, siz xato qilmassiz, lekin boshqalar, ularga hech kim javob bera olmaydi. Komandir, menga aqllilik qilmang, aka. Ketishingiz mumkin, oq yo'l. Bo'pti.